beshinchi qism abdulmuttalibning mehr quchog'i abdulmuttalib nevarasiga mehr muhabbat va marhamat ko'rsatibgina qolmay unda o'zgacha va ulug' sifat bir shaxsiyatga xos belgilarni ko'rgani uchun ora sira qiladigan ishi xususida u bilan yashirincha pichirlashib maslahatlashib olgan kezlari ham bo'lar edi nevarasi ham uning simosida faqatgina bobosini emas balki chin do'st ajralmas o'rtoqni ham ko'rgan edi Abdulmuttolib qanchalik och bo'lmasin nevarasi bo'lmasa dasturxonga o'tirmas yoki o'tirsa ham to u kelguniga qadar taomga qo'l tekkizmas edi abdulmuttaliv xonasida yolg'iz o'tirgan chog'larida uning huzuriga taklifsiz kira oladigan yagona odam ham nevarasi edi boshqa odamlarning esa bunday qilishga haqqi yo'q edi abdulmuttalib odatdagidek ka'baning soyasiga to'shalgan ko'rpachasining ustida chordana qurgancha atrofdagilar bilan suhbatlashar edi shu gap bu yilgi qurg'oqchilik haqida bordi ancha paytdan beri ko'kdan bir tomchi ham yomg'ir tomchilamagan edi makka tuproqlariga hammaning birdan bir tashvishi suvsizlik bo'lib qoldi har tong uyg'onganimda ko'zim samoda bo'ladi dedi biri boshqasi qo'shimcha qildi shu ketishda bu yili ham hammamiz och qolib qirilib ketamiz haligi kishi yana so'z oldi ilohlarning ham biz bilan ishlari yo'q atrofni o'rab turgan yuzlarcha butlarga ko'z qirini tashlagandan so'ng o'zlari suvga muhtoj emasda bizning muhtoj yoki muhtoj emasligimiz ularni sira qiziqtirmaydi dedi uning yonida turgan biri ming'irladi zotan tosh emasmi ular boshqasi esa g'azablariga uchramaylik tag'in yetar endi dedi biroq o'zini tuta olmasdan iloh sifatida g'azablanishlari kerakmi yoki bizning ahvolimizni ko'rib achinishlari lozimmi buni ham bilmaymiz dedi bu gaplarni aytar ekan ilohlar g'azablansa ham biror narsaga kuchi yetmaydi degandek bo'lgan edi de. ammo yana biri uning xayolidan kechgan gaplaridan o'tib tushdi shuncha yillardan beri ularning qoshida bosh egib kelamiz lekin muhtojlikka giriftor bo'lganimizda toshdek qotib tursinlar deb emas axir bu odamning shu onda tili tortmay o'lishi yoki boshiga ko'kdan bir olov parchasi kelib tushishdek ilohiy jazo berilishini kutganlar ham bor edi sen haddingdan oshib ketding hoy yigit shu gapni aytib ilgariga qadam tashlagan birini boshqasi to'xtatdi bu odam ilohlarni haqorat qildi ammo uni sen o'z holiga qo'yaver toki jazosini ham ularning o'zlari bersin ha ha qo'llaridan kelsa jazoni ular bersinlar har kalladan bir gap chiqar edi yomg'ir duosiga bir chiqsak qanday bo'lar ekan nima deysan ey abdulmudtalib bir daqiqada mavzu o'zgardi yaxshi bir taklif edi bu aslida maqsad janjallashish emas suvsizlikka chora topish edi yuzlardagi sovuq va shiddatli ifodalar yumshadi yuzlar abdulmuttalibga o'girildi ajoyib bo'ladi ertaga tongda chiqamiz atrofga xabar berildi hammaning dardi bir edi taklif hech qanday e'tirozsiz qabul etildi tarqalishar ekan haligi odamning ilohlar ekaningizga shak shubhamiz yo'q ammo holimizga beparvoligingiz ham ayyon deb qu'ng'illagani eshitildi abdulmuttalib kechani behalovat o'tkazdi qayta qayta uyg'onib ketaverdi miyasi qahatchilik g'urbatlarini o'ylash bilan ovora edi tong otganda uni ko'rganlar durustgina uxlab dam olgan deya olmas edilar tong saharda kabaning atrofiga to'plangan yuzlarcha kishilik bir jamoa abdulmuttalibning kelishini poylar edi u ham o'zini kuttirib qo'ymadi yoniga suyukli nevarasini olib jamoani boshlab ketdi bu jamoada erkaklardan tashqari ayollar va bolalar ham bor bo'lib hammasi bir xil tuyg'ular og'ushida abu qubays tepaligi tomon yo'l oldilar abu qubays juda yaqin edi kabadan atigi bir necha yuz odim narida qad ko'targan edi og'ir og'ir qadam tashlab to'xtab to'xtab nafaslarini rostlab tepalikka chiqdilar pastda kaba ko'rinar o'ngdan ham chapdan ham cho'zilib ketgan vodiylarning bari kaba joylashgan yerda qo'shilib ketar edi abdulmuttaliev xalqning o'rtasida to'xtadi chuqur nafas oldi suyukli nevarasi ham yonida edi so'ngra nigohlarni ko'kning adatsiz teranliklariga qadaldi Allohim, shu yetimning hurmati haqqi sendan yomg'ir so'raymiz deya duo qila boshladi osmonda yomg'ir yog'ishini ko'rsatadigan birorta ham belgi bulut parchasi yo'q edi ammo o'rayishliklar yana yomg'ir so'rar arzihol etar edilar bugun bo'lmasa ertaga ertaga bo'lmasa indinga yog'ajak yomg'irga ham bajonidil rozi edilar shu orada abdulmuttalibning yonida turgan nur yuzli bolaning ham qo'llarini ko'targani barmoqlari bilan ko'k yuziga ishora qilgani ko'rindi abdulmuttalib qayta qayta ollohim mana shu yetimning hurmati uchun deb duo qilar hamma omin deb unga jo'r bo'lar edi shu asnoda ufqda bir kichik bulut parchasi paydo bo'ldi tezlik bilan orqasidan birov quvlayotganday ilgarilab kelaverdi ammo bunchalik kichik bulut parchasidan biror narsa kutib bo'lmas edi holbuki bundan 100 marta katta bulut keltiradigan yomg'ir ham yetarli emas edi bulut yugurganday ilgarlar ekan tobora kattalashar abdulmutallifning duolariga Dua amin deb qo'shilgan xalq bu holni diqqat bilan hayajon ila kuzatar edi U kichkina bir tugun holida bo'lgan bulut yaqinlashgan sari ochilib yoyilib kengayib borar edi uning orqasidan oqib kelayotgan bulutlar ko'rindi-yu, duoning qabul etilganiga shubha qolmadi Yuzlarga tabassum balqidi ko'zlardan sevinch ifodasi o'laroq yoshlar oqar ekan boshlariga bir ikki yomg'ir tomchisi tusha boshlaganini sezdilar Hamma yoqni larzaga solib gumburlagan momaqoldiroq tarqalinglar duoingiz qabul etildi deyayotgandek edi odamlar sevinch qichqiriqlari bilan tepadan pastga tusha boshladilar abdulmutali sevinganidan yig'lar edi soqolidan oqib tushayotgan yoshlarini artar ekan bu yomg'irni olloh bizga sening hurmating uchun berdi bolam dedi u nevarasiga chaqmoq chaqar momaqoldiroq gumburlab vodiylarni yoritib yuborar edi salgina oldin bir necha kundan keyin bo'lsa ham yomg'ir yog'ishiga rozi bo'lganlar uylariga yetgunga qadar shalabbo bo'ldilar bu voqeadan keyin abdulmuttalib haqida sherlar to'qildi buyuk inson deb tan olindi arablar izlarga qarab bashorat qilish sohasida ulkan tajribaga ega edilar qum ustida qoldirilayotgan oyoq iziga qarab kishini hayratga soladigan darajada mukammal va to'g'ri bashorat qilar edilar bir hayvonning iziga qarab uning qaysi qabilaga tegishli ekanligini aniqlashar yonma yon yurib ketgan ikki kishining oyo'izlaridan ularning er xotinmi ota bolami yoki do'stu birodarmi ekanini to'g'ri ayta olar edilar bu sohada mudlich qabilasi barcha qabilalardan o'tib ketgan edi bir kuni mudlich qabilasidan makkaga kelgan bir necha kishi ko'rkamlarning ko'rkami bo'lmish yuzlaridan nur yog'ilib turuvchi ochiq çe chehrali bir bolaga duch keldilar u boshqa bolalar bilan o'ynayotgan edi va misoli yulduzlar orasidagi 14 kunlik oydek ajralib turar edi u o'rtoqlaridan yani, yoniga yaqinlashdilar shu on qorachadan kelgan bir ayol bolaga tegina ko'rmang dedi bu ayol ummu ayman edi odamlardan biri hech sarosimaga tushmay dedi de. yomonlik qilmoqchi emasmiz boshqasi qo'shimcha qa qildi bunday bir ma'sum go'dakka yomonlik qilish uchun shaytonni ham yo'lda qoldiradigan darajada johil bo'lish kerak bu holda nima istaysiz deya so'radi ummu ayman faqat yoqtirib qoldik shunday sinchiklab qaramoqchi edik xolos deya javob berdilar maqsadingiz nima nega boshqa bolalarga qaramaysiz biz bu bolada hech bir bolada bo'lmagan g'aroyib hollarni ko'rdik ijozat ber bir oz yonimizda tursin u muayman muhammadni chaqirdi beri kel o'g'lim mana bu amakilaring seni ko'rishmoqchi ular muhammadga boshdan oyoq chuqur razm soldilar ayniqsa oyoqlariga tikilib qoldilar keyin boshini siladilar ummu aymanga tashakkur bildirdilar bu kimning o'g'li abdulmuttalibning o'g'li haligi odam boshini chayqadi aslzoda bir oilaning farzandi ekanligiga shak shubha yo'q sakson yoshga kirgan bir inson vaqtining ko'pini dam olish bilan o'tkazadi Abdulmuttolib ham shunday hayot kechirar kabaning soyasida ko'rpachasini yozib hordiq chiqarar edi muallaq anavis shoir zuhayrning bir baytini xotirladi hayotning og'ir yuklaridan charchadim haya kim sakson yil yashasa hayotdan ham charchashi begumon degan edi zuhayr abdulmuttaliyev ham ayni shu holatda edi ti kabi tutgan joyini kesadigan qirchillama yigit bo'lganiga o'zi ham ishonmaydigan darajada keksaygan edi boshida birorta ham oqarmagan soch tolasi soqolida birorta ham qora mo'yi qolmagan edi bunday yoshga yetar har qanday kishi kabi u ham vaqti soati kelib ajal o'z davomiga tortadigan daqiqalarini poylab bir chekkada dam olib o'tirar edi salom senga ey abdulmuttalib salom bo'lsin sizga ey mudlishliklar marhamat qilinglar mana bu yerga o'tiringlar kelganlar o'tirdilar abdulmuttalib ulardan hol ahvol so'radi mudlich qabilasidan tanishlari bor edi ular haqida surishtirdi shundan keyin ularning kelish sababini so'radi biri bugun bolalar orasida juda chiroyli bir go'dakni ko'rdik yonidagi ayol sening o'g'ling ekanligini aytdi ha u mening o'g'lim yana ham to'g'rirog'i nevaram odam bir ikki soniya jim bo'lib qolgach gap boshladi biz bolani ko'rib qiziqib qoldik va unga chuqur razm soldik bizning fikrimizcha maqomi ibrohimdagi oyoq izlari bilan bu bolaning orasida juda yaqin va chambarchas bog'liqlik bor biz o'zimizning mezon va me'yorimizdan kelib shuni ayta olamizki bu bola payg'ambarlar avlodidandir abdulmuttalib bu xulosadan juda mamnun bo'ldi to'g'ri maqomi ibrohimdagi izlar bu go'dakning katta bobosining oyoq izlaridir chunki u izlar payg'ambar hazrati ibrohimga oiddir biz esa uning avlodidanmiz men naslimizga mansub bobolarimning ismlarini sanay sanay adnanga qadar chiqa olaman adnan esa ma'lumingiz kim? hazrati ibrohim naslidandir oradan bir necha kun o'tdi Abdul Muttolib najron qozisi va rohibi bo'lgan bir do'sti bilan suhbatlashib o'tirar edi rohib o'z masalasidan kelib chiqib diniy mavzulardan bahs yuritar necha asrlardan beri payg'ambar yuborilmaganini so'zlar edi hazrati isoning davridan beri yuz emas bir necha yuz yil o'tgan kelishi muqarrar va lozim bo'lgan bir payg'ambar kutilayotgan edi rohib so'zlarini shu tarzda davom ettirdi biz ismoil o'g'illari naslidan kelajak va payg'ambarlarning so'nggisi bo'lajak bir payg'ambarning sifatini kitoblarda o'qib yuribmiz ushbu ma'lumotlarga ko'ra bu payg'ambar yuzaga chiqadigan joy shu yer ya'ni makka shahridir rohib kelajak payg'ambar haqida atroflicha ma'lumotlarga ega edi ko'zlarining rangi oyoqlarining shakli ikki yelkasining o'rtasida joylashgan bir belgiga qadar o'ziga xos xususiyatlarini ham bilar edi abdulmuttalib uning so'zlarini zo'r qiziqish o'ta e'tibor bilan tinglar edi shu on suyukli nevarasi kelib bobosining yoniga o'tirdi ey abdulmuttalib bular sira ham uydurma emas diniy kitoblarda yozilgan rohibning gapi og'zida ko'zlari birdan hozirgina kelgan bolaga qadalgan edi diqqat bilan kuzatar ko'zlari qo'llari oyoqlari badaniga siychiklab qarar edi bu kimning bolasi ey abdulmutalib deb so'radi mening o'g'lim bo'lishi mumkin emas aslo nega endi rohib juda sekin ovoz bilan pichirladi xuddi gapini bola eshitishini xohlamayotganga o'xshar edi chunki bu bolaning otasi o'lgan bo'lishi kerak nega unday deb o'ylaysan menga qara ey abdulmuttalib bu bola senga boyadan beri gapirayotgan payg'ambarning sifatlariga ega sen uning otasi ekanligingni aytding holbuki biz diniy kitoblarda yozilishiga qaraganimizda bu bola yetim bo'lishi kerak edi sen uning otasi bo'lishing mumkin emas abdulmuttaliyev uning so'zlarini tasdiqladi to'g'ri gapirasan haqiqatan ham bu bolaning otasi ya'ni meni o'g'lim hali u tug'ilmasdan oldin vafot etgan edi men bobosiman ammo o'z o'g'limdan ham ortiq ko'raman uni u ko'zimning oqu -qo qorasidir ana endi o'zingga kelding ey abdulmudtalib ammo bu bolani ehtiyot qilishing lozim yahudiylar uni ko'rar ko'rmas taniydilar bilib qolsalar biror zarar yetkazishlari ehtimoldan xoli emas bu so'zlar abdulmuttalibni nevarasiga yana ham qattiqroq bog'lab qo'ydi abdulmuttalib hayotning so'nggi kunlarini yashayotganini chuqur his etar edi zamondoshlari havas qilsa arzigudek bir umr kechirgan edi u har kimga yaxshi muomalada bo'ldi katta kichik barchaning hurmatini qozondi faqirlarni to'yg'azdi bevalar yetimlarga yordam qo'lini cho'zdi umr bo'yi biror marta ham zinoga yaqinlashmadi yaqinlashganlarni xush ko'rmadi ichkiliklarni yoqtirmas edi chunki ichkilik ichuvchilarning qanday sharmandali ahvolga tushganlariga ko'p guvoh bo'lgan bunday qabohat ishlarga sira ham toqati yo'q viqor va odob egasi edi makkaning hokimi sifatida o'g'irlik qilganlarning qo'llarini kestirar qo'lidan kelgancha qiz bolalarning o'ldirilishiga to'sqinlik qilar edi yomonlik qilgan kimsa qo'lga tushsa qamchi bilan savalardi oxiratiga ishonar ollohning borligini qudratli va buyukligiga shubha qilmas edi o'z zamonida keng tarqalgan butlarga sig'ingan sig'inmaganini esa bizga qorong'u ramazon oyi kelgan kuni oziq ovqat olib makkaga yaqin xiro tog'iga chiqib ketar u yerda yolg'iz qolib o'zicha ibodat etar o'y hayolga tolar edi bu ishni ilk marotaba u qilgan shundan keyin tarki dunyochilik odatini xush ko'ruvchilar paydo bo'lgan xalqning shovqin surolli hayotidan chekilib bu tog'da bir oy davomida yolg'iz yashashga havasmandlar ko'paygan edi u yerda qanday ibodat qilgani esa yana bizga noma'lum u haqda tadqiqotchi ko'ksol uzun bo'yli yoqimli sabrli aqlli tarbiyali dunyo qarashi keng sarf qomat, mart va saxiy kishi deb ma'lumot beradi makkaliklar uni ikkinchi ibrohim der edilar barcha arablarning payg'ambar ibrohim alayhissalomga bo'lgan chuqur hurmatlarini nazarga olsak makkaliklarning abdulmuttalibga qay darajada hurmat ehtirom ko'rsatganliklarini tasavvur etishimiz qiyin bo'lmaydi Ka’baga doir butun xizmatlar abdulmuttalibning boshchiligi ostida yuribdilar hech kimsa makkaga undan boshqa kishi hokim bo'lishini o'ylamas edi chunki abdulmuttalib bu maqomga zo'ravonlik bilan emas muruvati fazilati va sharafi bois kelgan aqli raso va aslzoda qabila boshliqlari uni bu maqomga loyiq deb topgan edilar u bu maqomga munosib emas deb biror kishi da'vo qila olmas edi chunki makka hududida yashovchi biror kimsa abdulmuttalibdan yomonlik ko'rganini idao eta olmas aksincha undan yaxshilik ko'rganini e'tirof qilar edi bir kuni abdulmuttalib dardga chalindi barcha urinishlar shifo izlab yolvorib yugurishlar behuda bo'ldi Tabora o'lim soati yaqinlashib kelayotgani ravshan edi Abdulmuttolib dardi bedavoga yo'liqqanini anglagan o'zidan keyin 9 o'g'il 6 qizi va 1 etak nevaralarini qoldirmoqda edi ammo uning o'y fikri bosh qotirishga loyiq deb bilgan suyukli nevarasida edi uni nima qilish kimga qoldirish to'g'risida o'ylar edi shu kunga qadar uni qo'lidan kelganicha tarbiyalagan hech narsada kamsitmagan ustiga gard yuqtirmaslikka uringan unga haqiqiy ota tengi yo'q bobo bo'lgan edi ammo abdulmuttalif ham foniy bir borliqdir unga ham endi ajal yaqinlashgan o'lim farishtasi eshik qoqib kelayotgan edi ora sira hushidan ketadi o'zini bilmay qoladi shunday kezlari muhammadim suyukli muhammadim deya bosinqiragani eshitilib qolar edi o'ziga kelganda esa yana tamomila uning tashvishi bilan band bo'lar edi bir paytlar muhammadning otasini ya'ni o'zining o'g'li abdullohni qurbon qilishga bel bog'lagan kunlarini esladi agar o'sha qasamni bajarsa bugun qalbini larzaga solib keksa yuragini yondirayotgan bu mehr muhabbatning sohibi ham bo'lmas edi ammo butun olamlarga allohning behisob rahmati shu bolaning vositasida u orqali yog'ilishi kerak edi insoniyat uning rahbarligida haq yo'lni topachak saodat yo'liga kirajak ollohga eltuvchi yo'lni eng mukammal tarzda insonlarga u ko'rsatajak edi shu bois bir emas ming abdul abdulmudtalib til biriktirsa ham ilohiy qudrat buning oldini olar va abdullohni qutqarar edi koinot sarvarining naslidan uning o'g'li sifatida dunyoni sharafga burkashi azaliy va ilohiy taqdirning zarurati edi otika labbay otajon suv ber otika darhol keltirgan Zamzam suvidan idishni to'ldirib berdi abdulmuttalib bir necha qultum ichdi shifo bo'lsin otajon omon bo'l bolam esingizdami otajon Zamzamni qazigan kunlaringiz abdulmuttalib bosh irg'adi ha deb pichirladi saldan keyin otika chiqib ketdi abdulmuttalibning xayolidan o'tmish kunlari kechar edi